ziddiyatlarni bartaraf etib, baxtli oila qurish formulasi desam ham bo'ladi. Baxtli oila formulasi bormi? Albatta, men baxtli oilani asosiy qoidalarini yuqorida birinchisini aytib o'tdim. Bu demak, juftingizning hayotdagi qiziqishlariga e'tibor qaratish. Ya'ni nimalarga qiziqadi? U realizatsiyasi, ya'ni qaysidir kasbda juftingiz o'zini topa olgan bo'lsa, bu er yoki xotin bo'lishdan qat'iy nazar, uni bunda qo'llab-quvvatlash kerak. Chunki inson borki, u ijtimoiy mavqega yoki ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'ladi. Ayolda ham erkakda ham birday bunday ehtiyojlar bor. Ana o'sha ehtiyojini qondirishida ayoliga yoki o'sha eriga ozgina bo'lsa ham qo'llab-quvvatlab olsa, bu jufti uchun juda ham bir nima deydi, ruhiy tomondan ozuqa bo'ladi. Ikkinchisi, bu mayda qiziqishlarga e'tibor qaratish, masalan mayda narsalarga. Mana deylik, turmush o'rtog'ingizni ishida hozir qandaydir juda ham yuqori stressga to'la vaziyat, hisobot topshirish kerak deylik. O'shunaqa paytlarda ko'nglini olib, masalan SMS'lar yozib qo'yish yoki kechqurun tinchlantiradigan damlamalar qilib berish. Oddiygina e'tibor-da bu mayda, lekin shu ham oilaviy munosabatlar baxtli hayotni yana ham nima deydi, mustahkamlashga yordam beradigan omillardan. Aytadiku, baxt kichkina nimalardan boshlanadi, e'tiborlardan deydi. Biz ko'pincha er-xotin bir necha yil yashagandan keyin bu narsalarga e'tibor qaratmay qo'yishadi, lekin har doim ham o'shani tiklash kech emas. Har qachon ham bunga e'tibor qaratsa bo'ladi. Bundan tashqari, mana bizda ko'pincha oilada partnyorlar kimdir bo'ysundiradi, kimdir bo'ysunadi. Ya'ni nima deydi, bizni mintaqamizga xos, mentalitetimizga xos bo'lgani bu erkak kishi bo'ysundiruvchi, ayol kishi bo'ysunuvchi. To'g'ri, oila shunday tuziladi, lekin shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, er-xotinning fikri birday qabul qilinadi. Ya'ni kerak bo'lsa, ba'zi vaziyatda er ham ayolini tushungan holda itoat etish emas, uni fikrini qabul qilish, birgalikda muammoga yechim topish va birgalikda o'sha oilani o'sish uchun qilinadigan har qanday qadamni birgalikda bosish. Ya'ni agar kim er har doim oilada ustunman, yo'q, men aytganim bo'ladi deb bo'ysundirishga harakat qilsa, shaxs, ayol ham shaxs, uning ham ehtiyojlari, uning ham xohishlari bor. Shuning uchun o'ylaymanki, murosayu madorada gap ko'p. Yaqinda bo'lgan, oldimga kelgan ayollar, bitta ayol keldilar, 70 ga kirgan ayol. Turmush o'rtog'imga bir umr bo'ysundim, lekin mana hozir shunaqa payt keldiki, pensiyaga chiqdik, ikkalamiz ham uydamiz. Men hech ularga bo'ysuna olmayapman. Hech ularni yo'riqlarga yurgim kelmayapti. Men charchadim bo'ysunib degan qiziq, g'ayratabiiy shikoyat bu. Keyin men so'radimda, mana siz uchun muammoni taroziga sola bilish kerakda. Masalan, qaysi biri muhimroq? Oilaviy munosabatlarmi, ya'ni o'zaro munosabatlarmi yoki o'sha paytdagi ayolni qiziqishlarimi, ya'ni mayda-chuyda erkaliklari deymizmi? O'sha ayol ozgina mana bittagina savolni berganimdan o'ziga to'g'ri nima olib ketdilar. Sababi qaysi bir muhimroqligini ayol kishi, erkak kishi birday o'ylab ko'rish kerak. Ya'ni munosabatlardan shu muammo muhimmi? Qandaydir yechilmayotgan muammo muhimmi yoki er-xotinning nechidir yillar mobaynida qurgan munosabatimi? Har qanaqa vaziyatda sekingina taroziga sop ko'rilsa, inson o'zi uchun tushunadi, nima muhim, nima unchalik muhim emas. Shunga qarab muammoga e'tibor qaratish, muammoni yechishga harakat qilish kerak. Yana bir guruh olimlarining fikricha, o'sha nizolarni kelib chiqishida er yoki xotindagi ortiqcha g'urur bo'lishi ni ham keltirib o'tishadi. Mana yana boyagi tarozi misolida ayol yoki erkak uchun so'rab ko'rish kerak, sani g'ururing muhimroqmi yoki munosabatlaringmi? Ya'ni oilani saqlab qolishda ba'zida ayol yoki erkak aytadi, nima uchun men yalanishim kerak yoki nima uchun men past ketishim kerak degan fikrlarni aytishadi. Men shu zahoti savol beraman. Sizga oilangiz muhimmi yoki g'ururingizmi? Ratsional o'ylaydigan, ya'ni aqlli inson bo'lsa darrov tushunib yetadi va oilani tanlaydi. Lekin ba'zi hollarda o'sha g'ururini deb oilasi parchalanib ketgan holatlar ham bo'ladi. Ikkinchisi, tanqidni ko'tara olmaslik. Inson borki, tanqidga boshqacha reaksiya bildiradi. Tanqidni ko'tara olmaslik ham
oilalarni tanazzulga olib keladigan sabablardan biri ekan. Shu holatda tanqidni qanchalik realligiga e'tibor berish kerak va erkak va ayol uchun birdek savolni qo'yish kerak bo'ladi. Ya'ni tanqidga asos bormi? Asos bo'lsa qayerdan kelib chiqdi u? Dalillarga asoslangan bo'lishi kerak u tanqid. Shunchaki kamsitish uchun yoki bir muammoni o'zini hisobiga hal qilish uchun bo'lishi kerak emasda u tanqid. Keyingisigina qudrat. Ba'zida qachonlardir bo'lib o'tgan voqealarni deb oilalar parchalanib ketadi. Sababini surishtirsangiz, 15 yil ilgari yoki 10 yil ilgari bo'lgan voqea va shunga o'xshash voqeani takrorlanganligi o'shagina qudratni deb yana o'sha oilani bir chegaraga kelib qolganligi, buzilish chegarasiga. Bu holatda ham o'sha gina qudrat, avvalo musulmonmiz, kechirimli bo'lishimiz kerak. Uzoq vaqt ginani yoki o'sha saqlab yurish ham xuddi bir chirigan kartoshkani qopi bilan sudrab yurgan misolida. Kerakmi o'sha chirigan kartoshka, o'ylab ko'rish kerak. Agar kerak bo'lsa, mayli yana davom etib surib ketaversin. Lekin bittagina savol berib ko'rsin, mana o'sha ginam kerakmikan yoki munosabatlarni saqlab qolishimmi? Har doim ham nizolarda avvalo yaxshi tomonini o'ylab, har bittasidan xulosa chiqara olish kerakda inson. Ba'zi ayol yoki erkaklar bo'ladiki, hayotida bitta xatoni qayta qilishadi. Hech o'ylab ko'risharmikan nima uchun? Masalan, deylik, er-xotin ko'pirishib qolishyapti. Savol bersin o'ziga, nima uchun ziddiyat kelib chiqyapti? Nima sabab? Isloq qiladigan nimalarimiz bor? Nima uchun til topa olmayapmiz? Mana shu savolni birinchi berib ko'rishsa, ya'ni analiz qilish kerakda, tahlil qilish kerak. Javobi o'z-o'zidan chiqib chiqadi. Balki munosabatlar qurishga tayyor emasdir yoki qandaydir kasallik bordir, men yuqorida sanab o'tgan sabablarim bordir yoki o'sha oddiygina muloqot psixologiyasini bilishmas. Shu sababini aniqlab olgandan keyin ana uni bartaraf etish kerak. Er-xotin birgalikda o'tirib, har bitta muammoni bartaraf etish yo'llarini o'ylab ko'rish kerak bo'ladi. O'ylaymanki, agar shunaqa ratsional yondashilsa, har qanday oilaviy nizolarni o'sha tanazzul yoqasidan olib kelish mumkin. Bizni kuzatib turgan, aynan shu mavzuga qiziqish bildirayotgan Muslima opa singillarimiz o'zlariga albatta kerakli xulosalarni chiqarib, siz aytgan o'sha oilaviy ziddiyatlarga sabab bo'luvchi omillarni bartaraf etishadi deb o'ylayman. Shunaqa niyatdamiz, mana xudo xolasa juda ham dolzarb muammolar olib chiqmaslar har doim va balki mana bizni ko'rib o'tirgan Muslima opa singillarimizga bu qandaydir zig'ircha bo'lsa ham foydasi tegsa, o'ylaymanki, vazifalar, o'sha oldinga qo'yilgan maqsadlar amalga oshdi. Rahmat, xudo xolasa, rahmat, salomat bo'lasiz.